nişan yanıldım. Ben nişan yanıldım. Hozir mahalliy vaqt bilan soat 13:20. Bu vaqtda Andijon viloyat ma'muriy sudida bloger Otabek Nuriddinov ustidan kassatsiya sudi o'z ishini yakunladi. Sudya 30-dekabr kuni Otabek Nuriddinovga nisbatan e'lon qilingan hukmni bekor qilmadi. Otabek Nuriddinovning shikoyatini qanoatlantirmadi. Ayni vaqtda bu qaror yuzasidan mahalliy bloger va jurnalistlar keskin norozilik bildirishmoqda. Otabek Nuriddinovning advokatini bildirishicha, endilikda ular Oliy sudga murojaat qilishmoqchi. Sud majlisida yetarli darajada savol-javoblar qilindi. Guvohlarni hamda jabrlanuvchilarni berayotgan ko'rgazmalar o'rtasida qarama-qarshiliklar juda katta edi. Sud bu holatlarni inobatga olmadi. Shuningdek, biz tomonimizdan keltirilgan ko'pgina dalillar inobatga olinmadi. Shu sababli sud hozir birinchi bosqich sudining qarorini o'z kuchida qoldirdi. Keyingi etapimiz O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi. Noto'g'ri, men o'zimga aytmaysanmi? Bo'lmasa meni o'rnimda ishlab ko'r, bilasan qanaqaligini. Keldi. Kelgandan keyin, mosh uchun tushgandan keyin Asaka tumanidagi 4 ta byudjetdagi qonun buzilish holatlari yuzasidan e'tirozlar bildirilgan edi. Sarf xarajat bo'lgan deb bizga endi bu tuhmat deymiz-da. Men bloger tomonidan uydirmalar yozilganligini o'qib qoldim. Yaqinda 25-dekabrda Otabek Nuriddinov tomonidan yozilgan Hurmatli Shavkat Miramonovich. Men Qurbonova Matlubaxon bo'laman. Siz prezident bo'lganingizdan keyin o'g'lim Rossiyada hamma ishini tashab, aya qisqa muddat ichida O'zbekistonda ashuncha o'zgarishlar bo'lyapti. Ketamiz O'zbekistonda O'zbekistonga deb butunlay kelgan O'zbekistonga. Mana shu yerda sizni blogerlarga bergan ishonchingizga tayanib, mana shu yerda blogerlik faoliyatini qilgan, yomon ishlar qilmagan, mana shu Asaka tumanida davlat byudjetini talon-taroj qilish holatlarini yuzaga chiqarayotgan vaqtida o'g'limni tuzoqqa tushirishib qamashdi. Hamma hujjatlar oldindan rejalashtirilgan bo'lgan. Mana bugun sud jarayonida hamma ko'rdi, bildi, eshitdi. O'g'limi aybi yo'qligini, hamma hujjatlar soxtalashtirilganligini hamma bildi, eshitdi. Meni kelinim ko'zi yorish kerak. Bugun oilamiz ham o'g'lim Otabek bilan, ham yangi chaqaloq bilan to'ladi deb o'ylagan edim. Afsus, bunday bo'lmadi.